Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, yurtdoshlar. Bugun sizlarga qiziqqanlar uchun orqa shotkasi yilib ketdi. Shuni alishtiramiz hozir. Hatta mana yangi shotkalar olib kelingan. Shu yangi shotkalarda orqalang shotkasini alishtirmasak shipirmayapti. Shunga ozgina sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'ldim. Xullas mana hozir bo'shatib qo'ydim. To'g'risi birinchi alishtirishim menga tushuntirib ketdi. O'zim birinchi alishtirishim shunga qo'ldan kelami kelmaymi tavakkal boshladim. Hozir mana bu osilib turibdi mana orqadagi silindri. Bu matka qotgan bo'ladi. 3ta bo'lut bo'ladi, mana 3ta bo'lutni bo'shatasiz, keyin 1-2 ursangiz pastga tushadi. Pastga tushgandan keyin matda mana 4ta bo'lut bor, shuni bo'shatib buni olamizda. Keyin bularni chiqarib, yangini tiqib turib, yana qanday bo'lsa shunday qotiramiz. Buni ko'tarib turib, 3ta bo'lutni qotirib qo'yamiz. Birinchi qilishim, shuning uchun boshidan video qilmadim, balki qo'limdan kelmas deb tavakkal boshladim. Yaxshi aql yetyapti, qovoramiz hozir. Mana eskilarini chiqarib tashladim. Hozir mana yangilarini mana bu aytgan narsam chiqdi mana. Endi qolganlarini sekin mana yangilarni mana bir boshdan tiqilaveradi. Bir boshdan sotib turib hammasini. Yana joyiga orasini qatiramizda. Tepaga qatirib qo'yamiz. Hozir ichkarida qo'llarni bo'shatishim kerak muzlarni. Ko'chirmasam bu oxirgacha bormayapti. Mana qorlarni ko'chirdik. Endi ularni sursak. Ularni surib, ular smashdan ketilaveradi. Mana do'stlar, yangini kirgizib oldim hammasini. Hozir endi eskisini sanaymiz, nechta bo'lsa shuncha bo'lish kerak-da bu ham. Agar mabodo bizga azob kelgan bo'lsa yangidan, eskidan oralariga qo'shib yuboramiz. Hozir men sanab chiqaman. Keyin kam bo'lsa eskilardan orasiga tiqib turib, keyin qatirishni boshlaymiz. Shunaqa gaplar mana. Do'stlar, qatirib oldik. Mana kirgizib qatirib oldik. Endi buni sekin ko'taramizda. Mana shunda 3ta bo'lutini ilashtirib olib, buni ham qatirsak, всё готово. Odam qilgan odam qilaverar ekan. Xudo xolasa hammasi yaxshi zo'r. Qo'ldan keldi. Stop popiz ham zamancha. Bo'ldi, endi yana bir qator tortib qo'yaman. Bundan keyin bir yurgizib ishlatib ko'ramiz.